Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilar. Bugun sizlarga yana bir ajoyib uyimizni ko'rsatamiz. Mana tashqi fasaddan ko'ryapsizlar. Toshkent shahrining eng yaxshi joylaridan Mirzo Ulug'bek, ya'ni Buyuk Ipak yo'lida joylashgan Maksim Gorkiy 6 sotli uchastka. Do'stlar, ma'lumot boshida aytaman, ushbu joyda 1 sotli uchastka 50 mingdan topa olmaysiz, 1 sotligini. Mana shu xonadonim sotilmoqda. Albatta, uyimizda salkam 4 qavatli uy. Videoni tomosha qilsangiz juda ham antiqa uy, bunaqangi uyda bunaqangi proyektda adashmasam YouTube tarmog'ida ko'rmagansizlar. Demak, yonimizda maktab, bu tomonimizda yagona darcha, ya'ni Mirzo Ulug'bek xalq qabulxonasi, Britaniya shkola, hammasi yonginamizda, bog'cha oldimizda, bozorcha, hamma narsa bor. Demak, video abzor boshlaymiz. Oldimizda ko'kalamzor hududimiz, har xil manzarali daraxtlar va ushbu joyda garajimizda bor. Mana shu garaj tashqi darvozasi. Ushbu garajdan bemalol 3 ta avtomashina sig'adi. Biz uyni ko'rsatish davomida buni ham sizlarga ta'kidlab o'tamiz. Asosiy kirish eshigimizdan, paradni eshigimizdan ko'rsatamiz. Uyimiz juda ham antiqa qilingan. Demak, bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizda uzun yo'lakcha, ushbu joyda bemalol yoz kunlarida o'tirsa bo'ladi. Mana bu ko'rib turgan eshigimiz, bu podvalga tushadigan eshigimiz va asosiy kirish uyning ichiga kiradigan eshigimiz joylashgan o'ng qo'limizda. Uyni etagida oshxonamiz joylashgan bo'ladi. Xonadonda xonalar juda ham ko'p, video davomida ko'rsatib boramiz. Yashil hudud. Burchakda adashmasam AGV xonamiz, bu esa kuxna. Kuxnani shundoqini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana kuxnamiz bemalol ovqatlanish imkoniyati bor, kuxning mebellari bor. Do'stlar, uyimiz o'zi sotiladi. Bu yerda turgan divan nimalar hammasi olib ketiladi, do'stlar. Uyimizga qurilganiga salkam 15 yildan ortiq vaqt o'tgan, lekin uyimiz juda ham mustahkam. Bu yerda tashqarida hojatxona. Hozir endi garaj ko'rsatib o'taman. Uyimizda ikkita oshxona bor, bittasi asosiy oshxona va yana bitta qo'shimcha oshxonamiz bor, ya'ni garajga kiradigan joyimiz bor. Bu yerda garaj va bemalol 3 ta avtomashina sig'adi. Yonimizda eshik bor. Bu yerda ham banka saqlaydigan joyimiz bor. Xolodli komnata deyiladi. Yana salqin xona. Albatta, videoga e'tiborli bo'ling. Uyim juda ham antiqa tarzda qurilgan. Mana o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Asosiy kirish eshigimizga kiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyni juda ham ajoyib qurishgan. E'tibor bering. Bu yerda mehmonlar uchun joy qilingan. Televizor, bu kattagina zal. Zalimizni ko'rishlar mumkin. Birinchi qavatni to'liq ko'rsataman va ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu yerda ham zalimiz bor. Ushbu xonadonda yana bitta kuxna uchun joy tashlab ketilgan, lekin foydalanishmagan hali. Polni va kafellar bilan qilib qo'yilgan, do'stlar. Istak bo'lsa, yana kelajakda foydalansangiz bo'ladi. Xonalar juda ham ko'p, do'stlar. Zina orqali biz yuqori qavatga ko'tarilamiz. Uyimiz 4 qavatga o'xshaydi. 3 etajli plus mansardamiz bor. Mana kirganimizda chap qo'lda ikkita xona bor. Bu yerda spalni, o'zini balkoni bor va bu tomonda spalnimiz bor. Hozir balkon ko'rsatamiz. Mana balkonimizda, do'stlar. Aytib o'tish kerak, polimiz polnisi parket. Yog'och mahsulotidan qilingan. O'rtada общий санузел. Mana dush xonamiz. Dush orqada joylashgan, juda chiroyli qilingan. Va yana bitta spalnimiz. Spalnimiz derazasi ko'chaga qaragan bo'ladi. Endi
yani yukarı kavatı kurtarlamız. Az biz tak bu üçüncü kavatı kurtarıldık. Bir oda spani. Patalolarni ko'ringlar, juda ham chiroyli qilingan. Uyimiz 15 yil oldin qurilgan bo'lsa-da, kechagindek qurilganda, ya'ni dizayni hali nimadan modadan qolmagan. Bu yerda o'zining sanzili. Ushbu xonadan ma'qul bo'lsa, ekranda nomerga telefon qiling. Chunki 600 tilik uchastkaning o'zi 300 mingdan oshib turadi, yerda o'zi. Toshkentin eng yaxshi tumanida, ya'ni Mirzo Ulug'bek tumani. Shundoqqina Buyuk Ipak yo'li metrosining yaqinida joylashgan. Oldimizda Bo'z bozori bor. Bu yerda kichkinagina xonamiz bor, undan keyin kutubxona. Chiroyli azoqamiz. Mana kutubxonamiz. Va undan keyin yana bitta xonamiz bor. Bu kabinet o'rnida foydalanadigan xonamiz. Chiroqimiz o'chib qoldi. Mana shu bitta sanzir bor. Mana bitta sanzirimiz. Uyimizdan yuqoridan ko'rinishi, yana zalimizdan. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosing, kommentar bosing, fikringizni qoldiring. Uyning narxini yozib qoldiramiz. Ekranda ko'rib turgan nomerlarga telefon qilasiz va ushbu xonadonni sotib olishingiz mumkin. Biz mansardaga chiqdik. Kattagina plashatka. Bu yerda cherdakka chiqib ketadigan joyimiz bor. Va shu joyimizda ham cherdakka chiqsak bo'ladi. Va mana bu cherdakamiz ichida ko'rinishi. Albatta do'stlar, videoga like bosasiz. Ekran ostidagi nomerga telefon qiling va ushbu xonadonni sotib oling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.